Здравствуйте, а можно, да, к вам? Здравствуйте. Здрасте. Assalomu alaykum. Zdrastiymish. Assalomu alaykum deb kirgan-ku. O'zbekmisan? O'zi вообще sanga ayollar magazinida nima bor? Opajon, вы меня не понимаете, да? O'zbekchada gapiraman shekilli. Opajon, siz meni oilamni saqlab qolishingiz kerak. Qarang, men kelganimda ayolim bayram qilib kutib olish uchun bir chiroyli bir atlasnoymi, bir haligi frantsuzskiy gipyurmi? Oilamni qutqarib qoling. Men sanga psixologmanmi? Oilangni qutqarib qoladigan. Gifyur, frantsuzskiy gifyur, atlasnoy. Ayol kishi bo'lib turman, bilmabman shuni. Mana bo'ladimi? Juda bo'ladi. Keyin opajon qarang, uyda ro'zg'or yumushlar bilan shug'ullanayotganda yurganda kiygani avvalgi bir cho'zilib ketgan xalat emas, bir chiroyli pijamalaringizdan qilib beringlar. Mana u Victoria's Secretmi, a? Shunaqalardan. Victoria's Secret'ni ham bilar ekan. Mana shunaqangiga moslab, shunaqangi chiroyli takoy tapchikalaringizdan ham bering, opa. Pijamaga tapchika moslaganda endi ko'rishadi. Pijama uxlab yotadigan narsa-ku. Kim ko'radi? Xibi bo'lsa ham mana shunaqa bo'lsin, opa qarang, tapchikasi bilan ekan. Biz ham bir baxtiyor hayot kechiraylik-a? Biz ham baxtiyor hayot kechiraylikmish. Bor kechirib. Mana masalan, nima uchab turibmanmi? Meni nima aloqam bor bitta? Bo'ldi, ukajon, mana siz narsalaringiz 2 million so'm. 2 million so'm, mana opajon, mashita 2,5 million so'm. Qolgani sizga choy chaqa. Yaxshi xizmat ko'rsatganingizga. Rahmat kattakon. Yana kelaman. Xo'p, kelib turing. Malades, intelligent bola ekan. O'zi ko'rinishidan bilinib turibdi. Mana o'qimishli bola-da. Biladi, frantsuzskiy gifyur bilan atlasnoyni biladi mana. Malades. Ilohim baxtli bo'lgur, baxtli bo'lib ketgin.